Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun chuchvara tayyorlaymiz. Suvimizga bir choy qoshiq tuz solib aralashtirib olamiz. Xamir qorib olamiz. Xamirga bitta tuxum ishlataman. Normalni xamir qorib olamiz, juda ham qattiq bo'lib ketsa yoyish qiyin bo'ladi. Shuning uchun juda ham qattiq qivarmaymiz. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi buni tindirganini qilib qo'yamiz. Bu arada ichiga solinadigan qiymalarni tayyorlab olamiz. Mana qiymamizni tayyorlab oldim. Endi ustiga bitta piyozni qirg'ichdan chiqarib olamiz. Mana piyozimizni chiqarib oldik. Endi tuz sepib aralashtirib olamiz. Qoramurchani sepibdan. Mana xamirimiz tindi. Endi uni yoyib olamiz. Birinchi kurpaga o'xshatib yig'ib olamiz. Qavat-qavat qilib. Mana endi uni kesamiz. O'rtadan boshlab shunday qatorma qator ustma ust yig'ib chiqamiz. Mana endi bularni kesib chiqamiz. Endi bularni ustini yopib qo'ymasak qotib qoladi. Ozgina ozginadan olib chuchvaralarimizni tuka olamiz.
mana endi chuchvarachalarimizni tugib olamiz. Olib qiymamizdan solamiz. Kiyonini bukib mana bunday yopishtiramiz. Qiymamizni olamiz. Solamiz. İki yanını yapamız. Mana şunday aylantırıp yapıştırıp koyamız. Tarzda hammasini tugib olamiz. Mana chuchvaralarimiz hammasini tugib oldim. Endi bularni pishirib olsak ham bo'ladi. Mana suvimiz qaynab chiqdi. Endi suvimizga tuz solamiz. Приправа соламыз. Приправа сосек. Шурвасын я. Ичсе жудаем шырын булады. Озрок. Усымлик яғыям соваламыз. Шурвасын я. Ичсе деген шырын. Шурва булады. Мана шураларымызды. Ирын китын. Solib pan. Chuchvaralarni soganimizdan keyin 15 minutda pishib chiqadi. Chuchvaralarimiz hammasi tepaga ko'tarilib qolsa pishgan hisoblanadi. Shundan bilamiz. Chuchvaralarimiz pishganini. Mana chuchvaralarni hammasini sovardik. Endi buni qaynatamiz. Qopqog'ini yopib. Mana qaynab chiqdi. Choralarimiz hammasi tepaga ko'tarildi. Choralarimiz pishdi endi. Suzib olsak ham bo'ladi. Mana gaz o'chirdim. Birinchi kosamizga suzib olamiz. Chunki buni shurvasini ham ichsa bo'ladi. Juda ham shirin bo'lgan shurvalari ham. Mana. Shurvamiz tayyor. Endi suzib olamiz qolganini. Mana. Tayyor bo'ldi. Mana chuchvaralarimiz tayyor bo'ldi. Videoyim yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimga a'zo bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.